Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? 2025-yil 25-dekabr. Ob-havolar yaxshi. Quyoshlar chiqyapti. Kimga qanaqa narsa zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kombinat taxta bozoridan 7 yo'nishi 4 metrli bir rusimiz bor. Narxlar 90 ming so'm. 4 metrli chalqurashtirib beramiz. 50 ming so'm, 40 minggacha bor. Holatlarga qarab ketaveradi. 4 metrli rekalarimiz bor. 4,5 ming so'mdan 3 metrli 3,5 ming so'm. 3 metrli bir rusimiz bor. Holatlar yaxshi. Uzun masalamiz bor 4 metrli. Baquvvat 5 metrli to'sinlar bor. 170 ming bilan 200 ming o'rtasida. Bag'da 4 to'sinlar 70 ming, 80 ming holatiga qarab ketaveradi. Bu tomonimizda quruq to'sinlar. Hozir ishlataman deganlarga 5 metrli, 6 metrli to'sinlarimiz bor. G'assalar cheklanmagan miqdorda. 13 mingdan 17 minggacha g'assalar. Qatorlar 8 talik emas, 10 talik, 9 talik. Kami 9 ta bo'lmasa 10 ta. Bunaqa baquvvat to'sinlar bor, 4 metrli. Endi olib chiqdi, endi teriladi. Voy to'sin. Kasallanishib ukaxon shu yerda bo'ladilar. Yo'q. Yo'q. Bozor bo'yicha yo'q javob. Ismingiz nima aka? Ahrorbek. Bo'ldi, kasallanishib bola shu yerda bo'ladi. O'zlar hozir tikka qilib teradilar. O'zlar zakaz qilib kestirganlar. Zarar yashamaganmiz. Mana bag'lari turibdi. Shuda baquvvat 4 metrli to'sinlar. 3lar 13, 14 chiqadi. Holatlar zo'r. Bag'da 4,5 metrli to'sinlarimiz bor. 4,5 metrli to'sinlar 110 ming bilan 130 ming o'rtasida. 5 metrli savoblarimiz 50 ming bilan 80 ming o'rtasida. Holatlar qarab ketaveradi. Bular 3 metrli dvorchkalarimiz 15 ming, 20 ming, 25 minggacha holatiga qarab sotilaveradi. Jamiyatda katta 6 metrli to'sinimiz bor. Ikkinchi etajli uylarga abdan taklab qo'yganmiz. 28 dona bor bunda. Holatlar yaxshi. Aloqaga chiqaverasizlar, kimga qanaqa narsa zarur bo'lsa. Bozorlarda ancha yengil qilib beramiz. Bular shoqvassa deyiladi. 9 ming bilan 12 ming o'rtasida donalari 12 ta 13 ta qo'yilmagan, 16 ta 17 talik qilib qo'yilgan. Masala cheklanmagan miqdorda bor. Mana massa bor. 6 metrli to'sinlarimiz 180 ming bilan 200 ming o'rtasida. Holatlar yaxshi.